Kul lil mu'minine yaghuddu min absarihim ve yahfazu furucahum zalika azka lahum innallaha habirun bima yasnaun. Yani ey Muhammed Aleyhisselam, müminlerge ayting, mümin erkek kişilerge ayting, ular közlerini pastga qaratsınlar. Ve yahfazu furucahum ve avretlerini sahlasınlar. Zalika azka lahum, mana şu ular için pokizaroq. İnna Allahu habirun bima yasnaun. Allah subhanahu ve taala ular nima qilayotganliklarini bilib turadi deyapti. Ya'ni aytingki Muhammad alayhisalom mu'minlarga ko'zlarini ularga halol bo'lmagan ayollardan ve avratlaridan, mumi avratlardan pastga qaratsinlar ve cinsi a'zolarini Allah haram qilgan zina, livotagarlikdan saqlasinlar ve avratlarini ochishlik, ya'ni uyat o'rinlarini ochishlikdan saqlansinlar ve shunga o'xshagan joylarni ochishlikdan saqlansinlar. Mana shu ular uchun pokizaroq, albatta Alloh taolo ular nima qilishayotgan bo'lsa, bilib xabardor bo'lib turibdi. Ya'ni Alloh subhanahu va taologa bergan, ularga bergan buyruqlari haqida, ulardan qaytargan narsalar haqida mu'minlar nima qilyapti, Alloh taolo bilib turibdi. Ya'ni Alloh taolo buyuryapti bu yerda, nima? Ko'zlarini pastga qarasinlar deyapti. O'zi buyruq umumiy mu'minlarga ayting deganda erkak va ayolga to'g'ri xitob bo'lardi. Lekin bu yerda bu nihoyatda muhim masala bo'lganligidan, bu zinoga olib boradigan, ya'ni ko'zning nomahram ayolga erkakning qarashligi zinoga olib borganga o'xshagan, nomahram erkakka ham bu nomahram ayolning qarashligi zinoga olib borganga o'xshagan, alohida ayollarga ham aytyapti mana. Ayting mu'mina ayollarga ko'zlarini pastga qaratsinlar va avratlarini, jinsiy a'zolarini zinodan saqlasinlar deb ayollarga alohida aytyapti. Va yana alohida ayollarga aytyaptiki, vala yubdina zinatahunna deyapti. Ular ziynatlarini oshkor qilishmasin deyapti nomahram erkaklarga. Ya'ni ziynat bu insondagi jasadidagi mana qaddi-qomatining kelishganligi yoki o'zini turishi, kurishi nimasi ziynatidan nima qiling deyapti. Saqlansin, shu narsani ko'rsatmasin deyapti. Demak, Alloh subhanahu va taolo zinoga yaqinlashmanglar degan buyruqdan mana buyruqni berishlik bilan birga shu zinoga olib boradigan yo'llarning hammasini to'sadi. Zinoga olib boradigan shunday bir narsalarni oldini olib turib, keyin aytadi mana. Hamma yoqda zinoga, hamma yoqda shu nima qilib turib, gunoh qilishlikka tayyor sharoit qilib turib, bu endi bu jinoyat qilindi, bu qonunni bilmaslik uzr bo'lmaydi demaydi Islom shariati. Avval shu insonlarning qalbiga tavhid aqidasini kirgizishlik bilan birinchi tavhidni o'rgatadi. Ve inson o'zining qalbiga Alloh subhanahu va taoloning kalomi Qur'oni Karim, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari hukmron bo'lgandan keyin mana buyruqlar aytiladi. Bu zinoga yaqinlashmanglar deb bu xitobga birinchi muxotob bo'layotgan kishilar nihoyatda bu jamiyatda shunday bir buzuqlik ko'paygan ediki, zino bemalol oshkor xotirjam qilinaveradigan amal edi. Mana jahiliyat davri. Mana islomdan oldingi arablarning mana shu holati shunday ediki, shunday bir fohisha ayollar o'zining uyiga bayroq ilib qo'yardi. O'zining fohisha ekanligini shunday bilib e'lon qilib qo'yardi mana. Hamma shu yerga kirib chiqardi. Va yana ba'zi kishilar bor ediki, o'zi shu uylangan o'zini ayoli bo'lsa ham jahili holatida aytardiki, sen bir palonchini oldiga borgin, shunday bir gavdalik bir qaddi-qomati kelishgan bir kurashchan pahlavon oldiga borginda shundan urug'lanib kelgin deb xotiniga aytardi shu jahiliyatda yashagan islomdan oldingi shu davrda yashagan kishilar. U xuddi haligi bu firmada shunday bir novvos ni buqani shunday bir zot torini topib shundan bola olamiz deb sigirga bir uchitganga o'xshagan shunday o'zining ayolini shunday bir polvon bir asilzoda odamni oldiga jo'natardiki, shundan bir bola olaylik deb.
Şu ayolam bopdi deb borib, shun bilan shunday bemalol jinsiy aloqa qilib, shunday undan urug'larni homilador bo'lib kelib, hani eriga ashi odamdan tug'ib beraverardi. Qani mana shu jamiyatda yashayotgan kishilarga Alloh subhanahu va taolo "Vala taqrabuz zina" deyishlikdan oldin tavhidni da'vat qildi. Tavhid ularning qalblariga joylangandan keyin shunday bir zinoga o'rganib qolgan, shunday bir nafsi chukullab turadigan kishilar bu zinonin nihoyatda osonlik bilan tashlashdi. Zinoningga yaqinlashmadi mana keyin. To'g'ri, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida shunday bir ayol keldiki, zino qilib qo'yganligini o'zi bo'yniga olib keldi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Endi sen ketgin" dedilar. Homila bu zino qildim deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzlarini burib oldilar. Ayol kelib, "Ya Rasululloh, menga Allohning hukmini ijro qiling, men zino qildim" dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chap tomonga burib oldilar. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzining ro'parasiga o'tib, "Men zino qildim, menga Allohning hukmini joriy qiling." O'ng tomonga yuzlarini burib oldilar. Ana, teskari qarab oldilar. Yana bu tomoniga o'tdi, 3 marta aytgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlarki, "Hali ayolga, endi siz bo'lmasam shu zinodan homila bo'lganmi, bo'lmaganmi, homilador bo'lguningizcha keting" dedi. Qani? Shunda ayol ketdi. Ketsa ketib qolaverardi. Lekin yana ayol qaytib keldi-da, "Ha, shu men zino qilgan edim. Shu zinodan menga homila bo'pti, mana homilador bo'ldim" deb keldi. Yuryapsizmi? Ayolni tavbasini qarang. Ha, shunda ketsa ketib qolaversa bo'laverardi, yana keldi. "Menga Allohning hukmini ijro qiling." Bu ayol Allohning hukmini bilmasmidi? Allohning hukmi toshbo'ron qilib o'ldirishlik edi. Bu ayolda eri bor bo'lib turib zino qilgan edi. Ya'ni bu o'zi bo'yniga olib keldi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Endi bu bola tug'ilguncha ketgin" dedilar. Haligi ayol ketdi. Bola necha oyda tug'iladi? 9 oy ana. 9 oydan keyin yana qaytib keldi, shunday bir chaqaloq. "Mana haligi men hali zino qilgan ayolman. Shu siz aytgan bo'yicha mana tug'ildi, mana olib keldim" dedilar. Shunda ketsa ketsa bo'laverardi, lekin qaytib kelmasa bo'laverardi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Bo'lmasam" dedilar, "endi bu bola sutdan to'yib emib, sutdan chiqib shunday bir non yeguncha ketgin" dedilar. Qarang. Shunda haligi odam, haligi ayol bolasini ko'tarib qaytib ketdi. Yana bolani qo'lida shunday bir katta qilib non ushatib, "Mana bola nonga kirdi, sutdan chiqdi" deb keldi. "Endi" dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Allohning hukmini ijro qilamiz" dedilar. Allohning hukmi ijro qilindi. Ayol toshbo'ron qilindi. Shunda ayol toshbo'ron qilayotganda qaysi ayol? Zino qilgan, zinoni bo'yniga olgan ayol. Shunday bir toshbo'ron qilinganda haligi ayolga otilgan toshning zarbasidan qon chachiradi. Kimga? Xolid ibn Valid. Butun islom qo'mondoni, islom musulmonlarning askarlarining bosh qo'mondoniga shunday haligi zino qilgan ayolning qoni chachiradi. Shunda Xolid ibn Valid haligi ayolni so'kdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Mahlan ya Xolid" dedilar. "Ey Xolid, tilingizni tiying" dedilar. Bu ayolning agar tavbasi agar tarqatib chiqilsa, mag'rib bilan mashriqqa yetadigan darajada tavba qildi dedilar. Butun islom qo'mondoni Xolid ibn Valid bir ayolni, shunday bir zino jinoyatini qilgan ayolni so'ki olishlik, so'kishlikning haqqi bo'lmadi mana. Yuryapsizmi? Chunki bu tavba qilgan zinodan bo'lib boshqa gunohlardan ham, xususan zinodan tavba qilgan kishi xuddi gunohi bo'lmagandek kishiga aylandi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi ayolning jasadini olib keltirib, ikrom qilib uni yuvdirib, janozasini o'qib qabrga hurmat bilan dafn qilindi. Ana bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida yana bir kishi haqida rivoyat qilinadi. Bu bir ikki qo'l bilan sanaydigan darajada zino shunday bir ko'rindi, oshkor bo'ldi xolos mana.
Çünkü kalplerde iman tolyan idi. Tevhid akidesi müstahkem cahileşken idi. Ana tevhid akidesi eğer siz bilen bizi kalbimizde müstahkem cahileşken bu ise Allah ve Resulü tarafından gelip bu narsanı kımeler, yakınlaşmeler bu günahke elbette bu yaşı işmez diye işte yine özü kifaya kıladı bu narsadan. Ömür boyu şun bilen örgenip könüküp koyan bu ise. Hani? Şu yette ana şu ayol endi tavbesi şu derecede makbul oldu Allah'ın huzurunda hakiki tavbe oldu ki bu ayol endi şu kıyan günahıya kıyamet günü mesul olmaydı.